Hozir yana tez yordam mashinasida Chilonzor tumanidan yana bir bolani olib kelishdi. Ma'lum qilinishicha, bolaning yuragi me'yordan ortiq urganligi sababli ahvoli og'irlashib qolgan. Onasining so'zidan ma'lum bo'lishicha, bolada o'z-o'zidan terlash, ranglari oqarish va bir necha bor qusish holatlari kuzatilgan. 1-2 kun uyida ota-onasi kuzatuvida bo'lgan chaqaloq ahvoli borgan sari og'irlashavergandan keyingina shifoxonaga olib kelingan. Boladagi bu o'zgarishlar yuragi tez urayotgani sababli ekanligini o'zlari ham shundan keyingina bilishgan. Tungi navbatchilik paytida bizga bo'limimizga 7 oylik bolachani murojaat qilib olib kelishdi. Shikoyatlari yurak xuruji va yurak soni tez urib ketishi bilan murojaat qilishdi. Bu holat bolada birinchi marta kuzatilmoqda. Kiygan paytda bolani yurak urish soni 350 tadan oshgan edi. Hozirgi tekshiruv va yordam berish mobaynida bolani yurak urish soni 248 tagacha tushdi. Normada bu raqamlar 150 ta bo'lishi kerak. Hozirgi daqiqada, hozirgi paytda bolani holati og'ir, stabil deb baholanadi va intensiv davo muolajalarini davom etyapti.